bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahv rahmatulloh sod xotir kitobida aytadilarki kufr bu ahmoqlikdir degan bir mavzuda aytadilar kufr bu ahmoqlikdir odamzotni uzı, o'zi o'zini jonidan ko'ra azizroq narsasi bo'lmasa kerak deydilar ya'ni inson uchun eng İn aziz narsa nima uni joni joniniz uchun pulinizni berasiz joniz saqlanib qolishi uchun o'lmay qolish uchun odam ma doktorga boradi topgan pulingizni hammasini doktorga berasiz sog'lom bo'lay deb o'limdan qutulish uchun qiynalmaslik uchun odam birinchi o'rinda pulini beradi eng oxiri berayotgan narsasi joni mana bu eng in inson uchun qadr qiymatli narsa endi o'zini jonini xatarga qo'yadigan odamdan men ajablanaman deydilar va o'zini jonini halokatga ro'para qiladi bundagi sabab asli sabab aqlsizlik va tushunmaslik deydi ya'ni oqibatlarni o'ylamaslik ayniqsa haligi muhomirlar bor o'zini nimaga soluvchi tog'larni ustiga chiqib chang'i bilan tashlaydigan nimalar jinnilar vertolyot bilan chiqadida o'sha yerdan tashlaydi u qanchasi qor tagida qolib ketadi yig'lab o'tiribdi sherigim qolib ketdi qor tagida deb qancha qancha hozir nimalari bor masalan mana Akıll, bu narsa jinnilik o'zi aqli aqlli odam qilmaydi bu ishlarni tepalardan masalan parashyutlardan o'zini tashlaydi qarasangiz ani o'ldi mana o'ldi deb turasizda bittasi hozir man hushdan ketib yotibdi qaysi bir anovda nima degani ha o'sha shimoxiri hali ham yotibdi masalan bu shu bularni oqibati bori shu bo'ladi shuning uchun bunaqangi nimalarni ko'proq yoshlar o'sha kaskadyorlar deydimi o'sha kaskadyorlar o'n yetti o'n sakkiz yoshalar bo'lar ekan chunki kattargan sari aqli kirib boravergandan odam bunaqangi narsaga qo'y deydi odam befoyda narsaga soatlab vaqtini o'tkazishi ya'na bo'lib ham jonini xatarga qo'yishi bu ahmoqchilikdan boshqa narsa emas bu bitta gap bilan aytganda bu ahmoqchilik degani u ba'zilar o'zini o'zi talofatga ro'para qiladi o'zicha uni maqtanishi uchun odamlar u deyishi uchun u deyishi uchun bittasi bir mushkul chiqargan ekan polvon aytyapti mana shu kuchli muskullarim deydi nechi ming soatlarni mahsuli deyapti hayb deysanda odam shuncha nima qilib mushkul chiqari nima foydasi bor qabrga kirganda qani mushkulingni ko'rsat deydi bunga o'zi sport <laughs> qilishdan <laughs> maqsad nima o'zi sog'lom bo'lish to'g'rimi sog'lom bo'lish to'g'ri sog'lomlik uchun qilsa bo'ladi lekin undan oshgani bu ahmoqchilik bu narsa soatlab vaqtini o'sha narsaga ketkazish kunlab hech bir sovuqni sovuq demay issiqni issiq demay odam o'shanga umrini o'tkazishi bu bitta gapini aytganda qillatul aql akıl. ya'ni aqlni kamligidan ham bo'ladi bu ba'zi odamlar hayvonlarni o'ldirishga chiqadi deyapti sherlarni ovlagan chiqadi o'zi ov bo'ladi yerga yergaborib yeb qo'yadi sher uni bir xillari timsohni og'ziga qo'lini tiqadi tishlashi bilan tortib oladi yana tiqadi yana tishlashi bilan tortib oladi bir kun eshitasiz o'shani timsoh yeb qo'yibdi deb bunaqa odamlar oqibati shu bilan tugaydi ba'zilar deydi kisroni nima qasrlariga ko'tarilib chiqmoqchi bo'ladi o'sha tirmashib chiqadi nom chiqarish uchun o'sha kesron nimasiga palonchi chiqibdi bir xil hozir undan ham o'tib ketgan odamlar haligi qoyalarga toshlarga o'rmalab chirmashib chiqadi tushib ketib o'ladi undan nechtasi tushib ketdi ular o'zi hammasi o'ladi desangiz ham xato bo'lmaydi lekin irin ketin tushib ketadi bittasi tushib ketibdi ikkinchi tushib ketibdi oxiri shunday bo'ladi qachondir odamni quvvati tugaydi bir qo'li oyog'i toyadi qo'li toyadi bir qaltis harakat bo'lsa ketdi asboa nima zarul endi shunday qilib o'sha odamni endi bu usta deyilishi uchun ba'zilari o'ttiz farsax yuguradi deyapti o'ttiz farsax yuguradi agar o'shalarni mana shu holatda agar talofat bo'lsa agar shu ketishda sh to'g'ri do'zaxga olib ketadi ko'tarib deyapti o'zini o'zi o'ldirgan bo'ladi ya'ni ilon ilonlarga ro'para bo'ladi bir xil odamlar al junun funun deganda ya'ni jinnilikni turi ko'p juda yam bir xil nimalar bor hozir masalan musobaqalar bo'ladi yeydi bir narsalarni qalampir yeydi bir qarasangiz chiyon ilonlarni yeydi najosat axlatlarni ichiga kiradi undan chiqadi bundan chiqadi oxiri haligi qilib bo'lmaydigan narsalarni hech kim qilmagan tuturuqsizlikni qilsa birinchi o'rinda oladi o'sha eng jinni deganida bu shu darajada hayotini nima qilib o'sha nimaga tahlikaga soladi mayli uni orqasidan bir qanaqadir sharaf pul topyapti uni orqasidan pul topyapti obro'y topyapti lekin u o'lsa hayotiga arziydimi shu narsa ha o'lsa yo'q hayotiga arzimaydi obro'ysi nima bo'ladi odam o'lsa uni obro'yi nima keragi bor unga o'lishi bilan ho'p mayli undan nom qoldi deng lekin uni nom u odamga nima farqi bor bu nomni o'lgandan keyin o'ylab qarasa aqlli odam qilayotgan ish emas bu hammasidan ham qizig'i eng ajablanarli tomoni deydilar o'zini jonini halokatga xatarga qo'yadi lekin o'zi sezmaydi xatarga qo'yib o'zi sezmaydi masalan odam g'azablanadida musulmon odamni o'ldirib qo'yadi g'azablangan odam o'sha g'azabiga shifo berish uchun bitta musulmon odamni o'ldirib qo'yadida jahannamda azoblanadi bu odam arziydimi shu bitta g'azabingiz chiqqanda birovni urib o'ldirib qo'yingda keyin jahannamga necha ming yillab jahannamga kirib keting shu arziydimi shu aqlli odamni ishimi shu bitta ozroq sabr qilsangiz o'tib ketadi tasbeh ayting istig'for ayting bu narsa o'tib ketadi yo'q mana bu ham o'sha aqlsizlik bundan ham yana qiziqrog'i deydilar eng katta misol yahud nasorolar balog'atga yetib bo'lgandan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nuvatiga qarash vojib bo'ladi unga agar bunda sustkashlik qilib iymon keltirmay o'lsa jahannamda mangu qoladi nima topdi nima yo'qotdi shu odam yahudiylikda hozir aytadi yahudlar musulmon bo'lgani qo'ymaydi bir birini deydi musulmon bo'lsa o'ldirar ekan yahudlar endi bir yahudiy musulmon bo'lmoqchi bo'ldida musulmon bo'lmay o'sha yahudlarni oldida bir obro'ysini saqlab qolish uchun jonini saqlab qolish uchun qoldi va yahudiy bo'lib o'ldi endi nima o'ldi qayerga ketdi ketdi u ketar joyiga jahannamga abadiy jahannamga ketdi shu jahannamga ketgan narsani oldida mana u yahudlarni oldida olgan obro'yi nechi pullik narsa bo'ladi bu bu narsa arziydimi shu narsa shu o'zini jonini xatarga qo'yishga shuning uchun ham alloh taolo aytadiki ular o'zlarini jonini boy berib qo'ygan odamlar degan odam eng boy berib qo'ygan narsasi joni masalan uyini yutqizib qo'ysa molini yutqizib qo'ysa moshinani yo'qotib qo'ydi biz avariya qildingiz moshinangiz pachag'i chiqib ketdi bir yil o'tib o'tmay undan ham yaxshi mashina olib minishingiz mumkin uyingiz yonib ketdi joningiz sog' bo'lsin undan ham yaxshiroq uy quyib olishingiz mumkin lekin jonga zarar bo'lsa nima bo'ladi jonga zarar bo'lganda ham zarar qanday do'zaxga kirish zarari bilan zararlansa bu juda katta yutqizish bo'ladi bu ba'zilariga aytdimki yahudlarni ba'zilariga aytamanki sen judayam o'zingni xatarga solyapsan abadiy azobga sen o'zingni o'zing ro'para qilyapsan biz musulmonlar sizlarni payg'ambarlaringga iymon keltiramiz muso alayhissalom iso alayhissalomga iymon keltiramiz va agarda Muslimen, biz aytamiz agar bir musulmon odam bizni o'zimizni payg'ambarimizga ishonib sizlarni payg'ambarlaringni de yolg'onchi desa bitta de musulmon odam muso yo'q desa muso yolg'onchi desa nima bo'ladi tavrot yo'q desa bu odam kofir bo'ladi deymiz biz shunchalikki bizni iymonimiz ham o'zimizni payg'ambarimizga iymon keltiramiz ham sizlarni payg'ambarlaringga iymon keltiramiz muso iso haq payg'ambar deymiz va sizlar bo'lsa bizni payg'ambarimizga iymon keltirmasdan o'zlaringni o'zlaring juda katta bir xatarga qo'yyapsizlar deydi bundan keyin ba'zi bir furuatlari haqida gapirgan Fa qavm faqultu ya'ni ularga aytyapmizki sizlarni biz hammalaringga bitta nima qilgan narsamiz hammalaring sizlar halokatga qarab ketyapsizlar chunki sizlar o'zlaringni ruhlaringni doimiy azobga halokatga tiqyapsizlar deydi endi bularni hammasidan ham yana ajablanirog'i ajablanadigan odam ajablanarli odam ollohni yo'q deydigan odam bu butun koinotdagi bu puxta yaratishni ko'rib turibdi ko'zi bilan o'zidan o'zi bo'lib qolmagan va shuni ko'rgan jihat joyda ham yaratuvchi yo'q deyapti bu qiziqmi bu ahmoqlikmi ahmoqlik emasmi bu qayerdan keldi Uz, bu narsa masalan o'zing qayerdan kelding bu vujud qayerdan keldi yaratuvchisi bormi shuncha katta koinotni shuncha ko'zigiz ko'rib turgan narsalarni kim yaratdi bu narsani desa hech kim yaratmagan buni desa bu eng ahmoq odam bo'ladi bu bularni hammasidagi sabab aqlsizlik deydi aqlni kamligi va uni o'ylab ko'rishda aqlni ishlatmaganligi odam bir dalil olishda ishlatmaganligi bo'ladi va yana endi buni tafsilotiga kirsak o'zimiz bunga xuddi shu qoida bilan endi hayotga qo'ysak olloh rahm qilgan odamlar bundan mustasno aksar odam ahmoq ekanligini ko'rasiz pulini topib topib peshona terisi bilan pul topib kelib turib bitta artistni olib kelib ustiga sochib sochib yuborgan odam qanaqa odam farzand qiz chiqaraman o'g'il uylayman deb bolalari voyaga yetib qolgan joyda er xotin bo'lib turib ishlagani ketadida xotini eri borib bir nechta ayol nechta erkak bitta uyda aralash quralash bo'lib yotib yashaydi u joyda xotini birov bilan qancha ishlar qilib yuborgan buni o'zi xulqiy axloqiy diniy buzilib bo'lgan ko'pi o'sha yerda ajralib ketib qoladi borib hayot parakanda bo'lib ketdi buyog'i bola bolalak qoldi buyog'i borib hayot parakanda bo'lib ketdi agar bo'lmaa agar hayoti buzilmagan taqdirda ham bir to'rtsinm beshsi'n pul olib kelsada o'sha pulini bir artistlarga olib kelib sochib sochib yuborsa yana ketsa ishlagani işte qan nima deyish mumkin bu odamni aqlli odamni ishimi shu hech aqlli odamni ishi emas bu narsa yoki nashavond odamlarni qilayotgan ishi aqlli odamni ishimi shu aroq ichib butun o'zini obro'sini yo'qotib bitta aroqdagi oladigan o'sha nimani qanaqadir bir huzuri bordir bilmayman o'shani olaman deb o'ylab shu ishni qilgan odam keyin bunga mubtalo bo'lib bioburiy bo'lib ollohni oldida la'natga qolib xalqini oldida malomatga qolib nima ishlar bo'lib ketadi bu aqlni ishimi shu bunday o'ylasa odam ko'p ishlarni qarasangiz orqasida aqlsizlik yotar ekan haligi aytganimizdek masalan bir maymunga shu tilloni berib qo'ysangiz tilloni u maymun suvga otib uyoqqa otib uni otib yuborayotgan maymun nima uchun u tilloni qadrini bilmaydi u aql yo'q unda u tillodan ko'ra bizni vaqtimiz qadrliroq emasmi vaqtini behudaga o'tkazib yuborayotgan odam ham aqlsiz ish tutayotganligini ko'rasiz va bularni eng yomonlari hozir aytganimizdek yahud nasoro va ollohni inkor qiladigan odamlar alloh taolo aytadiki ibrohim millatidan kim yuz o'giradi aqlli odam yuz o'gurmaydi illo esini yegan odam yuz oguradi ibrohim millatidan yuz o'girgan odam aqlsiz odam u o'ziga shunchalik din kelgan paytda dinni olmasdan shunday shariat kelgan paytda buni olmasdan yo'q qo'y buni yig'ishtir biz o'zimiz mandan bir <laughs> hozir <laughs> bir narsa tuzib olamiz degan odam bu aqlsiz odam bu shuncha olloh taolo bergan ne'matni qabul qilmayaptida undan boshqa narsa bilan harakat qilyapti bu narsa pul topishda işte, aytasizmi shariatga amal qilishda aytasizmi hayotda odam o'zini o'rnini tanlashda aytasizmi uylanish masalasida aytasizmi hamma masalalarda bu narsani misol qilish mumkin shuning uchun ham eng katta foyda yuz foiz foyda ollohga toat qilishda bo'ladi ollohga toat qilgan odam siroti mustaqimda to'g'ri yuradi allohni toatidan chiqqan odam aqlsiz odamni ishini qiladi hatto shu darajagacha boradiki hayvondan ham battar holatga keladi odam chunki hayvon o'zidan ko'zda tutilgan maqsadni bajaradi sut beradi go'sht beradi yoki jun beradi ustiga mindiradi yer aydaydi yuklarni ko'tarib yuradi itoat e, qiladi odamga lekin odam olloh taolo bergan ne'matini ollohni g'azablantirayotgan narsaga ishlatadi o'ylab ham ko'rmaydi umr o'tib boryapti yoshlar katta bo'lib ketyapti yoshi bir joyga borgan odam hech vaqoni bilmasa qur'on o'qishni bilmasa yoshi bir joyga borgan qur'on o'qishni bilmaydi omin obulohu akbar deb ketaveradi nega shu narsani bir o'rganib ko'ray degan aql yo'qmi u odamda o'zi bir o'ziga o'zi savol bermaydimi masalan shuncha vaqtda men nimaga men yo bir quronimni to'g'irlab olmasam ibodatimni o'rganmasam o'ylamaydimi alloh taologa yo'liqadi ertaga o'lsam ollohni oldiga borganda nima deb javob beraman bu narsalarni hammasini sababi aqlni kamligi bo'ladi xuddi hayvonlar qanday o'ylamaydi farqi yo'q oqibatini o'ylamaydi chunki oqibat ular uchun o'ylayotgan aql bermagan alloh taolo lekin odam uchun aql berdi o'sha aql muqtazosi bilan jannat do'zaxni alloh taolo yaratdi mana shuning uchun bu do'zaxga ahmoq odamlar tushadi jannatga aqlli odamlar kiradi ular bir aql qilayotgan qalbi yo'qmi bularni oqibatlariga qaramaydimi qur'onda qancha joylarda bizni aql qilishga chaqiradi alloh taolo aqllilardan qilsin hammamizni ahmoqlikdan o'zi asrasin allohim ami